Rahmat. Abdukerim akamning hamda buningdan keyingi san'at hayotiga, rejissyorlik hayotiga, oilasiga baxtlarni, umidlarni tomoshabinlarimiz bir tilab bergan bo'lsa, chavokinglardan. Rahmat. Sizlarning kulganlar mening eng zo'r xo'jalikim. Rahmat. Birdan dam olib turgan bo'lsangiz, biz yana bir mehmonimizni charchab ketdik. Nima Aram yaptığımız. Yazıçılı bir ne çıkmamız uflap duran yaşaydı. Mana ben simiz oğlan ki mende. Bakın beraber. Ayotga ko'p bilan tayoq qo'ydi. Ay asli ekandan so'ng silib. Qani. Xo'sh. Endi bugungi davr klubimizga taklif qilgan ikkinchi davrda ishimizni taklif qilib olaylik. Taxtini taqib ketdi deyman, ha. Yana bir qatim tasvirlab boqandiq. Voy, tasvirlaychi. Yaxshi bo'lsa tasvirlab boqaylik. Kimdan boshlaymiz? Men. Yaxshi, qani. O ajoyib kelishgan. Şunda qamlaşqan. Bu tasvirlash yaxshi bo'ldi. Boshqa? Kuyleri intayin monluq. Şahrukhan o'xshamanda. Ya başka. Bu işi Şahrukh. Çoğlam yaxşı gördü, yaşlam yaxşı gördü, erlam yaxşı gördü, ayallam yaxşı gördü. Onun başqa o iqtidorli kompozitor, xasligi bor naqshchi, hamda naqsh o'rinlash ham ijodiyat jihatda o'z davrdoshlarining boshlamchisi. To'g'ri. O bugungi davr Uyg'ur ommabop naqshchiligining asoslarini sog'uvchilarining biri. Yana uni san'atkorimiz Muhammadjon Ro'zi Soyid alomat o'rvatdi. Mashg'ulot kim bo'ldi deyman. Mahmud Sulaymon, sakniga marhamat.
Rahmat. Rahmat, qanimiş. Rahmat, Mahmud kakınız. Sehne oturğa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qarshaymiz. Va alaykum assalom. Bugun davr kilobaga qadam tashib qilgan barliq aziz qarindoshlar sizlarga yalqinliq salom. Rahmat. Mushu xushal minutda sizlar bilan didorlashganligimdan intayin xursandman. Hammanglarga baxt yor bo'lsin. Sizga shu rahmat. Rahmat. Do'stlar, tomoshabinlar, sahnimizdagi yana bir do'stimizni tanishtirib o'taylik. Bu yoq bo'lsa Muqbil Malik. Rahmat. Bizning Abdullayilliq Milliy muzika orkestr o'miginiki talant qarovapsi Muqbil. Muqbil Malik. Qarshimiz. Qarshimiz. Qani, marhamat. Muqbil, sen Mahmud ka sehne oturğa. Bugungi mush bizning davrdoshlarimiz asosan Beijing, Shanxaylar bilan munosabatga. Uzundan beri biz Mahmud kamni ekranda jiq ko'ramidik. Ham ijodiyatlarini jiq anglayamidik. Shundaqmi? Buningda bir sabab bor. Ya'ni Mahmud kam Shanxayda qancha yil o'qidingiz, Mahmud kam? 6 yil. 6 yil. Diploma keldingizmi yo tuyshug'ish qilib iltimosingni keldingizmi? Mushu 6 yilni o'qib olib, yana bir mushu bosh xo deganni bir o'qitib, biroqla shu pensiyaga iltimos yozay degandim. Mushu Abdukarim abuz unimay yenib kelinglar. Ya aday sizlar doktor ashtamaslar, doktor o'tib ketdi. Maqsadga kelsak 6 yil kompozitor. O'qishdan nimalarni his qildingiz? Arzimdika. Nima uchun o'qib qoldingiz mushtaq? Hammamizga ma'lum, bizning 13 muqam ota-bobolarimiz yaratgan intayin qimmatli madaniy meros. Rost. Mana shu muqamlarimiz, xalq naqshlarimiz, Qumul muqami, Do'lan muqami, Turpan muqami qatorliq va gaza nurg'unlagan muqamlarimiz bor. Mana shu BDT'ninki g'ayri moddiy madaniyat merosi qatorida engi ilindi. Buni demisam bilisizlar. Bu biz uchun cho'ng bir baxt, zo'r xushalliq bo'ladigan bir ishlar. Endi bugun 21-asr. Biz ana shu ota-bobolarimiz yaratgan qimmatli moddiy madaniyatni jildiz qilib turib, bugungi 21-asrga yana biz quruq qo'l chiysak nima bo'lasizlarcha? To'g'ri. Sening nimang bor desa, biz qo'rqmay 12 muqamimiz va 9 mingga yaqin xalq naqshimiz va Do'lan muqamimiz bor deymiz. Biroq bu ota-bobolarimiz yaratgan madaniyat. Hozir biz 21-asrning yoshlari, mush davrlik yoshlar biz nima ish qilishimiz kerak? O'qishimiz kerak. rahmat. Men demisammi bilasizlar? Butkul xalqaroniki muzika madaniyati pek ishib ketdi hozir. Endi shu ota-bobolarimiz yaratgan moddiy madaniyatimizni bugungi avlodlarimiz, keyingi avlodlarimiz uchun xizmat qildirsak, menimcha yaxshi bo'lamdi, bo'lmamdi. Albatta yaxshi bo'ldi, to'g'ri. Mening o'qishdagi maqsadim bolalarimiz uchun. U bolalar hammamizning bolasi. To'g'ri. Bolalarimiz uchun. O'rinliqcha qildingiz aka. Rahmat. Ta'sirlandik. 6 yil o'qish jarayonida nurg'unlagan qiyinchiliklarni yengdingiz, shundaqmi? Anglashimizcha uydagilarnimi Billi ilib ketdim. Uydagilarning ichida mening bir savodishim bor. Kela qizim. Qani, alqishlayli. Bu men bilan tang maktabga kirgan 2005. Men bilan tang bitadi. 2011. Ikkimiz savoddosh.